Assalamu alaikum, benim ismim Recepar Süleyman. Kamil Sabırcan, Ürgen Şehrinin Aşhabat Mahallesi'de istikamet kılaman. Hocanız Özüncan, Horazim Ulayeti, Bağıtlı'nın Bağızın Mahallesi'de duraman. Ben ismim Tılayıp Ağabek, Data Talam Sesesine, Kirecek Kesipler Layıkası boyunca okup yatırman. Men Kamil Sabırcan, Urgent shahrining Ashxobod mahallasida istiqomat qilaman. Data ta'lim stansiyasining video montaj kursida o'qiyapman. O'qishimga bir oy, deyarli bir oy bo'lganiga qaramasdan men ancha qiyinchiliklarni yengib o'tdim va ancha-muncha natijalarga erisha boshladim. Men Data ta'lim stansiyasida Yoshlar ishlari agentligining kelajak kasblar loyihasida o'qishni davom ettirayotganimdan xursandman va tashkilotchi rahbarlarga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Kelajakdagi orzu niyatlarim o'zimni shaxsiy studiyamni ochib, bunda o'z karyeramni boshlash. Xorazm viloyati Urganch tumani Paxtakor qishlog'ida bo'lganman. Hozirda Data ta'lim stansiyasida video montaj kursida o'qib kelyapman. Birinchi ayning davomida juda ko'p narsalarni o'rgandik. Timeline'lar bilan ishlash, keyframe'lar bilan ishlash, animatsiya, o'qish davomida qiyinchiliklar, animatsiya berishda o'zimda qiyinchiliklar bo'ldi, lekin ustozlar yordamida, Beksatani yordamida qiyinchiliklarni yengib o'tdim. Yoshlar ishlari agentligi kelajak kasblari loyihasi bo'yicha o'qib kelyapman. Bunga Yoshlar ishlari agentligini va kelajak kasblar loyihasini tashkillashtirgan barchaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va kelajakdagi maqsadlarim video montajni yaxshi o'rganish, professional darajada freelance'da ishlash niyatim bor. Chetdan Amerikadan zakaz olib ishlashim bor. Hozirda bir oy davomida bize shu video montaj sohasida o'rganib kelyapmiz. Bu video montaj sohasini o'qishimdan sabab bu o'zim qiziqqanim uchun shu sohani tanlaganman. Biz ancha ko'p narsalarni o'rganib oldik. Uncha qiyinchilik bo'lmadi. Shu video montaj sohasini o'rganib turganimizda ustozimiz Beksat Abdullayev bizlarga yaxshi ta'lim berdilar. Mening kelajakdagi maqsadim shu video montaj sohasida professional darajaga chiqish. Hocanız Özüncan, Horazim Ulayeti, Bağıtlı'nın Bağızın Mahallesi'de duraman. Hazırda ben video montaj kursunda okup gelipmem, bir ay oldu. Okutucumuz Beyzat Ege Abdullayev, yaxşı montajçı, yaxşı profesör. Özüm azı Kelecek Kasplar Loyxası'da okup yapmam. Kelecekteki maksadım şu kasplar mükemmel derecede örgeniş ve halka hemmeye fayda keltiriş.